Oyning 15i ham kelibdi mana. Oylikdan darak bo'p qolarmikan? Холодильник o'zida sovqatyapti-ya, isitishga bir nima qo'ysammikin-a? Dadasin yo'lin poylab charchadim. Shu oydan o'zim ham ishlasammikan? Bolalar yeyman, ichaman deydi. Oylikdan darak bo'p qolarmikan? Bugun dadamiz kirib keldilar. Kayfiyat zo'r, qo'llar to'lgan. Nahot oylik chiqibdimikan? Qarzlar ham kutib turibdi arang. Bo'ldi, erimni puli chiqibdi. Ishlash ham qochmas, bolalarga qarang. Boqsin-da shuncha oylik oladi, harbiyning oyligi otning kallasinikiday. Erim mard, xotin nima olasan? Men ham shoshgandan ro'yxatni oldim. Dadasi ro'zg'orni qiling, bir oyga yetarli ro'zg'or olib keling. Go'shtni oling mo'lgina. Oylik oxiri qiynaldik. Kartoshka ko'proq oling, bu oy qovurib yeb qo'ydik. Tuxum oling klitka, choy-poyimiz yaraydi. Shu dam erim gap bo'ldi. Ro'zg'orni qo'y, xotinjon, pul ko'p, qilma xavotir. Kecha aytding, eslagin, kamlaringni olib ol. Ko'zim porlab aytdim men. Oyog'imga kiyim yo'q, ko'ylaklarim eskirgan, mana uni qarang-a. Ro'mol o'lgur teshilgan. Bo'ldi onash, o'ylama, o'zim olib beraman. Bolalaringni kami bor, uni ham bir yozib ol. Bolalarga etik yo'q, kurtkasi ham eskirgan, shapkasi yo'qolibdi, naskilari teshilgan. Erim qog'ozni oldi, rasamatni boshladi. Kredit bor xotinjon, uni ham yopib olay, kvartirani to'laylik, xazaykaga yozib qo'y. Gaz, svet, suvga klik qilib tashlaylik. Oylik tugab qolsa agar, svetsiz ham qolmaylik. Shu dam ro'yxat o'lgur ham cho'zilgandan cho'zildi. Oxiri ro'zg'or to'lib 1 million so'm pul qoldi. Erim sekin mo'ltirab, nima qilamiz onash, bolalarga olib bering, ko'ylak o'lgur qochib ketmas. Har oy shunday bo'ladi. Olmadim bitta naski. Noilojman, ne qilay, keyingi oy kutaman. Erim uyalib dedi. Xafa bo'lma xotinjon, yanvar yaqin, bilasan, o'sha oy boy bo'lasan.